Assalomu alaykum. O'zbekiston YouTube ishqibozlari, obunachilarimiz, biz yaqin uzoqdan kuzatib turgan obunachilarimiz va Novvoy akalarimiz. Xudo xohlasa, tandirlarimiz bor hamma razmerdan. Birinchi man xo'jalik tandirlarimizni sizlarga ko'rsatib o'tamiz, xudo xohlasa. 25 tadan tortib, 12 talikka to'g'ri non ketadigan tandirlarimiz bor, xo'jalikqa tandirlarimiz. 25 talik bor. Bular 25 ta, 20 ta, 22 ta atrofida. 12 taligimiz, 12 taligimiz, 35 taligimiz bor akalar. Novvoy akalarimizga, Novvoy akalarimizga bo'yi 1.70, eniga 1.60 tandirimiz, xudo xohlasa, O'zbekiston bo'yicha yetkazib beriladi obunachilar va Novvoy akalarimiz, xudo xohlasa, hamma razmerdan bor. Somsapaz akalarimizga mana somsa tandirlarimiz ham bor. Sotilib bitta qoldi. Bag'da ham akaxonlar, bo'yiga 1.80, eniga 1.60 atrofida. Mana bitta tandirimizni yuklab qo'yganmiz. Bag'da ham aka tandir, medi tandirlarimiz bor. Xo'jalikqa kerak bo'lsa, xudo xohlasa. Mana bu tandirimiz bo'yiga 1.70, eniga 1.60 tandirimiz. Talda mana hozir yuklanadi. Mashinamizga, mashinamiz kelyapti, xudo xohlasa, заправка ga ketgan ekan. Hozir заправка qilib kelsa, xudo xohlasa, tandirimizni yuklab yuboramiz akaxonlar. Bu tandirimiz Marg'ilonga, xudo xohlasa akaxonlar, Marg'ilonga olib borib o'rnatib beriladi. 13-mart akaxonlar, 2025 13-martda bu tandirimiz Marg'ilonga, xudo xohlasa, Marg'ilonga borib quriladi. Sizlarga quray turganimiz, kerak bo'lsa non chiqqan holatini ham tashlab beriladi, xudo xohlasa. Mana shu YouTube kanalimiz bor. Abdumalikjon tandirlari, mana Abdumalikjon tandirlari mana yuklandi. Xudo xohlasa, YouTube kanalda sizlarga o'sha non chiqay turganini ham tashlab beramiz akaxonlar. Tandirimiz, ba'zi loyimiz akaxonlar, 2 mashina loy. Ba'zi ham 3 mashina, 4 mashina loyimiz bor, tugab qoldi bu loyimiz. Shu achitib qilinadi. Loyni achitib qo'yiladi, keyin tandir qilinadi. Loy achisa yaxshi chiqadi tandir. Ichidagi baholi, juni chirib, loy achib qoladi, qorayib, o'shanda tandir mustahkam bo'lib yaxshi chiqadi. Tandir ham ko'chib-po'chish degan narsa bo'lmaydi. 2025 13-martda xudo xohlasa akaxonlar video qilyapmiz. Xudo xohlasa telefon qilaverasizlar. O'zbekiston bo'yicha доставка larimiz bor. Hamma razmerdan bor akaxonlar. Abdumalikjon tandirlar. Nomerlarimiz.